ketyapmiz? Arqbuloqqa. Qayoqqa? Kechir, ovozingni aralashma. Bulaq emas, bozor bu, Arqbuloq. Poytaxt eng zo'r bozordan biri. Bozorda nima qilamiz? Do'kon beramiz senga. Mitti, mashinaga qarsang yo'q, isib ketyapti. Baraka topin. Jonish, qani do'kon, do'konga olib kelaman dedingiz-ku. Siz pasiyentni orqaga qaramaysiz. Qara orqangda, mana ku bozor. Yur, labbay. Chotda havo sovib ketyapti. Ana prognoz pogodachilarga bulut qayda. O'zingni shu. Toza. Arqbuloq savdo bo'limi shexdimi? Shu yerda. Bitta kofe damlaydi jon. İyi tushib ketdi, avar jonim. İyi bekor oldin, mayli bermaysan. Kim beraman senga? Iyi. Assalomu alaykum. Arqbuloq bozorimizga xush kelibsiz. Do'konlaringiz qanchadan? Do'konlarimiz 90 milliondan boshlanadi. 90 million. Boshlanishi qancha berishim kerak? Boshlanish to'lov shart emas. 18 oy davomida bo'lib-bo'lib to'lasiz. Rivermisiga aytdim, pul olmaylik deb. Nima deyapti? Yana nimaga aytdim? Qarangmisan, bizlarga surish ikkita do'kon. Jonim men. Menga ham bitta do'kon bering. Voy. River, ey, bey. Sen mana uni Rossiyaga ketdi deding-ku. O'zingiz aytdingiz-ku, zo'r joydan do'kon. Menga qarab olib kel. Bu ana ammamning qizi. Qachay. Nikol orqada yurak deb sotasanmi? Tinchligimi? Prosta mana ikkalasi kichkina yuragim sig'mayapti. Aka sizga podarka qilib yuboramiz, lekin 3 kishilik. Bu uradi. Gap yo'q. Arqbuloq savdo bozori. Bizda do'konlarimiz 90 milliondan boshlanadi. Eng qizig'i boshlanishiga 1 tiyin bermasdan 18 oy bo'lib bo'lib to'laysiz. Poytaxtga kirishda o'ng qo'lda 18-inchi salvadan keyin o'ngga burilasiz. Do'kon hammalaringga aytadi. Bu javob qilasiz, hammalaringga olib beraman. Hay naym aka, menga qachon do'kon olib berasiz? Buni Dubayga ketdingiz. O'z qo'llarim bilan berib beraman. Hurmatli erkaklar, xotinni ko'paytirganlarga do'konni ko'paytiringlar. Belimda kirishdan bor.